Hammaga bir bor salom, yana sizlar bilan usta Oybek. Sexga o'tgandik, sexda inverterlarni ustanovka jarayonini sizlarga hozir bir qisqacha video rolik tayyorlaganman. Ya'ni bu ustanok xullas qandaydir materialni bo'yadigan ustanok ekan. Xullas barkani yangi vipskalari, xullas bitta katta va to'rtta kichkina inverter va kontroller va PLK monitor. Xullas bunda inverterlar ishdan chiqqan ekan. Uni inverterlar ustanovka qilib, programmalarni qilib joyini tashlab qo'ydik va videoyimni tugatib, hech qanday ma'lumot yo'q, shunchaki ko'rgazma uchun.